Bunyodkorlik, qurilish sohasidagi jadal odimlashlar haqida ko'p gapiramiz. Biroq yaqin o'tmishda sodir bo'lgan baxtsiz hodisalar bino va inshootlar qurilishida xavfsizlikni ta'minlash naqadar muhim ekanligiga katta urg'u beradi. Jumladan 2021-yilning 10-yanvarida Jizzax shahrida qurilayotgan ko'p qavatli uyining bir qismi qulab tushgani fikrimizga misol bo'la oladi. Bu kabi ko'ngilsiz hodisalar takrorlanishiga yo'l qo'ymaslik, obyektlarda ishchilarning xavfsizligini ta'minlash, ularga mehnat sharoitlari yaratib berilishini nazorat qilish maqsadida Jizzax viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan reyd tadbirlari o'tkazildi. Sangzor Agrotex mahsulot mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan Jizzax shahrining Jizzaxlik mahallasida qurilish ishlari olib borilmoqda. Ayni kunlarda mazkur qurilish tashkilotining Qoraqalpog'istonlik 15 nafar xodimi xavfsizlik talablariga zid sharoitda yashashmoqda. Jumladan ular yotoqxona deb atayotgan mazkur joyda ochiq va vaqtinchalik elektr simlaridan foydalanilmoqda. Bir nechta elektr isitish pechlari va suv qaynatkichlari elektr simlarida ortiqcha yuklanish hosil qilishi, natijada simlar qizib qisqa tutashuv yuzaga kelishi hech gap emas. Mazkur tashkilotning yana bir guruh ishchilari qurilishi tugallanmagan binoning birinchi qavatida tunayotganligi ma'lum bo'ldi. Dream House orzudagi uyni qurayotgan insonlarning yashashi orzudagidek emas. Bu yerda ham tartibsiz elektr simlari, turli elektr uskunalari va pechlardan foydalanilmoqda. Isitish pechlari xonada issiqlikni saqlash maqsadida tortilgan polietilen plyonkalarga juda yaqin. Quritish maqsadida qo'yilgan kiyimlar isitilgan vaqtda yonib ketishi mumkin. Vaholanki O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 20-oktyabrdagi qarori bilan tasdiqlangan yong'in xavfsizligi qoidalarining 832-bandiga ko'ra qurilish maydonchalari hududida ish vaqti tugagandan so'ng sutkalik navbatchilikni amalga oshiruvchi shaxslardan tashqari ishchi xizmatchilarning bo'lishi, yashashi taqiqlanadi. Mazkur ishchilar qonunchilik talablarini buzishlari bilan bir qatorda o'z hayoti va sog'lig'ini ham xavf ostiga qo'yayotganliklarini nahotki tushunishmasa, qolaversa xodimlar xavfsizligiga javobgar qurilish tashkiloti rahbari ham bu masalani o'z holiga tashlab qo'ygan. Ishchi guruhning keyingi manzili Oqqo'rg'onlik mahallasida Jizzax shahar tibbiyot birlashmasiga qarashli qurilish obyekti bo'ldi. Mazkur qurilish obyektida Agrokvant mas'uliyati cheklangan jamiyati qurilish tashkilotining 10ga yaqin ishchisi xavfli sharoitda tunashmoqda. Polietilen plyonkalari bilan ajratilgan xonalardagi vaziyat kishining ko'nglini xira qiladi. Bir uyum elektr simlari, bitta rozetkaga ulangan ko'plab uskunalar, qo'lbola isitish pechlari ortiqcha yuklanish ta'sirida erib, yonib ketishiga bir baxya qolgan rozetkalar, ularga juda yaqin turli yonuvchi mahsulotlar. Ayrim ishchilar qattiq charchaganligidan hatto ishchi guruh kelganini sezishmadi ham. Shunday sharoitda yong'in yoki boshqa ko'ngilsiz hodisa ro'y bersa, oqibati nima bilan tugashi kundek ravshan. Uzoqqa bormaymiz. Bundan 2 yil muqaddam 2019-yilning 19-noyabrida Zomin tumanida qurilishda ishlayotgan 7 nafar ishchining is gazdan zaharlanib vafot etishi shunchaki tasodif emas-ku. Mavzuni yana Jizzaxlik mahallasidan davom ettiramiz. Bu yerda 2022-yil aprel oyida qurilishi tugallanishi lozim bo'lgan Jizzax futbol mahorat maktabi qad rostlamoqda. Ayni kunlarda qurilish ishlari avjida, ammo tungi vaqtdagi holat buning aksi. Konteynerlarda yashayotgan ishchilar uchun aytarli sharoit yaratilmagan. Xonaga kirishimiz bilan tutun hidi dimoqqa uriladi. Sanitariya talablariga rioya etilmagan. Xona boshdan oyoq yonuvchi mahsulotlar bilan to'lib toshgani holda, elektr simlari ochiq va tartibsiz holatda. O'z xavfsizligini telefondan ustun qo'ya olmagan ishchilardan biri 220 volt kuchlanishli ochiq elektr simini yotog'i oldiga o'rnatgan. Afsuski, yuqoridagi kabi kamchiliklarni juda ko'p qurilish obyektlarida ko'rish mumkin. Aniqlangan holatlar bo'yicha ishchi guruh tomonidan tegishli ma'lumotlar olinib, tashkilot rahbarlari va mas'ullarga qonuniy choralar ko'rilmoqda.